Visal deganimiz yani bir odam ro'zasini iftor vaqtida ochmasdan hatto bomdod vaqtigacha ulab boradi. Buni visol deb aytiladi. Bu harom, sabab Nabiy sallallohu alayhi va sallam bundan sahihinda va boshqa sunan kitoblarida Nabiy sallallohu alayhi va sallam ashablarini visoldan qaytarganlar. Va balkim kelajakda aytilgandek iloji boricha iftor vaqti kelganda tezroq og'iz ochishlikka va iftor qilishlikka buyurganlar, targ'ib qilganlar. Shuning uchun visol harom bo'ladi.